Leksiyemizi davamlaştırımız hürmetlik vatandaş. Endeki mavzu mundaq. Mavzudun birinci islah. 2021 yıl 4. ayının 7. günü hürmetlik vatandaş. Mavzu mundaq. Cungo Kom Partiyası Janubi Dengizde arkadan hareketlenişke başladı. İhtimal mençin xandallığı devrinin en ahirki tragediyelik devriga o'xshash bir taqdirga duchor bo'ladi. Mavzuli xabar 4. ayının 6. gün Vanvetor betida e'lon qilindi. Xabar bundaq boshlanadi. Cungo Kom Partiyası yaqindan beri Janubi Dengizde arkadan hareketlenishga başladı. Egelik huquq doirasi kengaytmoqchi bo'ldi. Bu ish Filippin, Vietnam qatorliq davlatlarning qattiq qarshiligini qo'zg'ab, dengizda vaziyatni jiddiylashtiriib o'tdi. Bu to'g'rida xalqaro jamiyati birlashgan harbiy manevr o'tkazib, qarishtirib qolmaydi. Amerika harbiy ishlar orbiti 4. ayının 5. günü bunda xabar qildi. Amerika dengiz boylarini qo'g'dash qismlaridan dengizdan qurg'uliq chiqib, jang qilguvchi qismlar qo'l tutishib, tajovuzga uchragan davlatlar bilan hamkorlashadigan bo'ldi. Cungo amaldorlari, Cungo matbuotlari 8 davlat armiyasi jamoat fikr tayyorlashga yuzlandi. Olimlar ogohlantirib mundaq deyishdi. Arnomos hammadan a'lo deganda menching xandallig'ining oxiridagi tragediyalik davrga kirib kelmas. Cungoning olimlari da'vat. Harbiy ishlar orbiti xabarida mundaq ko'rsatdi. Amerika dengiz bo'yi qo'g'dinish qismlari Pearl Harbor portidan 5 tane harbiy qonun ijro qilish parxoti ajratib, G'arbiy Tinch okeani suv yuziga berib, Amerika dengiz armiyasi quruqliq chiqib, jang qilguvchi qismlar bilan birlashib, Janubiy dengizda jallanayotgan Jungoning dengiz soqchi parxotlariga taqabul turdi. Qanunsuz biliq tutquchilarga zarba berib qolmay, Cungo Kom Partiyasining dengiz usti tajovuzchilik harakatlariga zarba berdi. Xabarda yana mundaq tilg'ilindi. Cungo Kom Partiyasi endi okeanda tekshirish bilan shug'ullanyapti. Fransiya 5. kuni 4 taraf bexatarlik suhbatiga a'zo davlatlar Amerika, Yaponiya, Hindiston, Avstraliya qatorliq davlatlar bilan hamkorlashib, birlashma harbiy manevr o'tkazdi. Bu to'g'rida Hindiston olimlari mundaq ko'rsatdi. Cungo Kom Partiyasi ansiraydigan ish aslida mundaq. Vietnam, Indoneziya, Filippin qatorliq Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari agar 4 taraf suhbatiga qatnashishni xohlaydigan bo'lsa, biz Hindistonning dengiz armiya bazasini bu davlatlarning ishlatishiga beramiz. U chaqda Cungo Kom Partiyasi texmi eg'ar vaziyatga duchor bo'ladi. Devlet İşler Katibi Antony Blinken Yevropaga ziyorat qilib, Angliya, Fransiya, Germaniya qatorliq NATO davlatlari Janubiy dengizga harbiy parxot avatib, birinchi halq suv yuziga yetib bordi deb bayonot e'lon qildi. Cungo matbuotlari va to'rbatlardik yangi 8 davlat armiyasi deb atadi bu ishlarni. Cungoning harbiy odamlari bo'lsa, bu bir signal deb ko'rsatdi.